Navbat mana endi yurishtirishiga. Yurishtirishni ko'ramiz, dadilligini ko'ramiz, bo'l. Dog'lasa mana ikkinchi sigirimizni, birinchi paqirini bo'ldik, ikkinchi paqirga ham sog'amiz. Ikkinchi paqirga ham sog'amiz. Hozir sog'amiz. Ko'rdingizlar jonivorni. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shobengov doimo sotiladigan sutdor, tig'dor, kuchli sigirlarimiz bor. Bunaqa Bishkekdan kelgan deganlar kuchligidan shved, keyin qora, ola. 3ta sigir bor. Ularning ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Xolosa, anchadan beri baqilayotgan dehqonchilik desa ham bo'ladigan sigirlar bor ekan, ko'p do'stlar. Xolosa, bolalar yangisi. Nargilar endi bo'g'izligida yoki sigirligida keyin bo'lsa kerak. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 5 avgust 2024 yil. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvan deyarli sentrida uzoq yaqindan telefonlashib kelyapsizlar. Sut ko'pidan deganlarga ikkita bir-biridan go'zal ola qora sut ko'p sigirlar. Keyin bunaqa Bishkek parovda shved tozasidan bolasi o'ta ham kuchligidan deganlarga o'ta ham tig'doridan ekan. Oxirigacha kuzatib borishlarini qilib ma'lumotlarni ko'rsatib o'tamiz. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar. 91 653 95 90. Telegram, WhatsApp'dan yozsalar javob beriladi. Telegram, WhatsApp ham bor. Boshlaymiz asan. Qarama, yashansiz, ishlayapsiz, lekin sizlar sog' bo'lsin. Rahmat. Siz yashansiz. Rahmat. Omonlarda kuchlilar ekan-a? Kuchlilar. Shved olaman deganga ko'p do'stlar hali nima so'ladi? O'ta ham chiroqligidan, bolasi o'ta ham kuchli, to'g'ri yurishlarini ko'ramiz. Sigir olaman deganlar, bolalar yangisidan biri novos, biri xunajin. Shundan boshlaymiz. Shundan boshlaymiz. Bolasini to'g'risini kelganda e'tibor bersam, to'g'risi boshqacha ekan, u baqbaqali, gardanli, kuchli mol tashqarida ko'ramiz. Bolasi novos. Nechol? 2.5 mol. 2.5 mol. Bolasi o'ta ham kuchli, lekin to'g'risi shved olaman, yana bola tozasidan olaman deganlarga Bishkek paroda bu. Bishkekdan kelgan. Kuchligidan shvedni bo'yi ham katta, bo'yi 1.35 bilan 1.40 atrofi chiqadi, shunaqa atrof. 35 kilosiga beraversa. Shunaqa 1.35 dan oshiqroq. Bu nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi aka. Ikkinchi bolasi. Qonida bormi? Qondada 2 oylik gumoni bor. Gumoni bor-a? U tekshirilmagan. Tekshirilmagan. Xudoxolasi qochib qolgan bo'lsa, 2 oylik gumon qo'yib olishga misol uchun qo'yib yurmaysizlar. Bolasi lekin zo'r katta bo'pti, tanaqligi o'ta ham ko'rkam, ko'rdingizlar. Sirg'alari ham yarashgan, mol shaxlari ham o'ziga kelgan jonivor, g'azi yarashgan. Ikkinchi bolasi qonida 2 oylik gumoni bor. Kuragi nech kurak ekan? Kuragi acha 6 ta. 6 kurak ekan. 6 kurak. 6 kurak. Endi chiqarishni boshlaydi. Chiqarish boshlagan. 6 kurak, yelindorligi buni ko'rsatib, shoxlog'idan nechta sut beryapti? 10 litr. Acha 12 ta, 13 ta sot olyapti. Acha 10 litr sutga beraveradi. 10 litr sut o'n molda e'tiborchi baland. Agarda gumon deylab qochib qolgan bo'lsa, xolosa endi taxmin qochganga gumon ko'proq bo'ladi. Nimaki bular u yerda ko'proq yaylovda yuradi. Bishkekda ham omo sifati o'ta ham ko'rkam ekan. Turishlariga gap yo'q. Bolasini ham hozir ko'ramiz, tashqarida ko'rsatamiz, yurishini. Ko'rsatamiz. Bolasi gardanli o'ta ham u baqbaqali. Nima desa bo'ladi, ancha-muncha moldi, bunaqa baqbaqasi to'g'risi bo'lavermaydi, gapni ochig'i. Turishlari gap yo'q, bolasi ham enasi ham zo'r. Puli nechi pul? Pulini yaqinroq qilib ayting. Pulini xudo xolasa yaqin qilib yopishtirib aytamiz. 27 million so'mga vodiy bo'lib dastavkasi bilan qilib beramiz. Kelishlarda 27 million so'm kam bor, dastavkalari har bittasida vodiy bo'ylab bor. Agarda kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib olaveradi, chunki bunaqasini so'raganlar xudo xolasa ko'p. Qonida gumoni bo'lsa ham, zato bu bolasi zo'ridan olaman deganlar haqiqatan o'ta ham kuchli, to'g'risi bolasi yaqinni to'lab ketadi yonidan deganlar bolasini ko'p do'stlar kuchli, dumma sovurgan bolasi ham zo'ridan deganlarga 26 desak bo'ladimi? Yo'q, aka 27 million so'm o'zi chiroyli narx bo'ladi. Chiroyli 26 ham desachi? Yo'q, 27 million. Kamini kelishlarda bo'pti, o'z kelishtirib berasizda. Kelishtirib beradi. 27 million so'm kam bor, dastavkasi bor, aloqaga chiqarasizlar, ammo bo'ldi, sifati, ko'rkamligi zo'r, aloqaga chiqarasizlar. Keling, shikoyatlarga assalomu alaykum. Yashimsizga sog'ingiz chiqilgan o'sha yerda. Sog'ingizga. Rahmat, yashimsizga. Onlardan ham go'zallar ekan-a? Ha, bular acha bo'g'izlarini ko'ryapsiz. Ha, omon bo'g'izlardan ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Xudo xolasi shuna qilib to'ldirib sotiladimi? Ha, 4 oy, 5 oy, 6 oy baqishib, sinashib, mana uni bittasi ham tuqqan. Yangi tug'ibdi. U ham yangi ilgari kuni tug'ildi. To'g'ri, ko'rsatib ko'ring. Ha, ko'rib turibsizlarmi, bo'g'izlikda kelib tug'ayotgan sigirlar ham doim bo'ladi. Aloqaga chiqarsizlar, dehqonchilikka o'xshab qolgan, misol uchun 3 oy, 2 oy, 4 oy, 5 oy bo'lib, xudo xolasa parvarishlab, to'g'ri deyarli hammasi shved ekan ularda. Hammasi bitta qora bo'lar ekan, 3 ta shved ekan. Qiziqqanlarga xudo xolasa ular ham yaqinroq bo'g'iz ekan. Yaqin bo'g'iz ekan.
Ama bunlar ki, mabada boğazı gidi olur hemen de gelirken, satılır hemen gelişirse? Gelişirse. Yaşlar yaş ha bunlar değil mi? Yaşlar yaş. Bitti tıkkan, iki de tıkkan yaşları. Yaşıdan kızıkkallar ki, şunlar hemen satılır adı. Nailerde de olursa, anan kalıp malumatla yetkisi botağımız. 91'lik, 653, 95, 90'ya telefon kurarsın. De olursa, telgene, WhatsApp, yonsan yanım cevap verirlerdi. Şuna kadar, anca demin sınav gelin olaman da gelirken. Bir birden güzel sigir boğazlardaki. Nabat endi ikinci molga yelin dolligi ama mol tekizlik o teyem tekiz ekem ol canıva. Oldur kası tekiz tekizlik. Ne halese? Anca bu gendek yani gen? Aşınaka pette kelep sağlam içip sınavdan otup hemen yol zor. Halese kelep çitte sağlam netip teşhir olurdu. Xudo xolasa yaxshi mollar. Mollar zo'r ekan, lekin haqiqatda qayga borsa arziydigan ko'p tursa shukrlar ekan ham to'g'risi nimasi bo'ladi. Mollarni tiniqlarini ko'rib o'zi ham bunaqa xudo xolasa xursand bo'ladigan sifatli. Ha, teri. Olib kelinganda. Mollar bu ham zo'r ekan jalo. Bu ham menimcha shu Estoniya ham parodagi ham bunaqa ham chatishgan shekilli, shvedka chiroqliq ekan. Nariga nima qilyapti? Bolasi buniki xonaji ekan. Acha bolasi xonaji. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi acha 10 kunga endi bugun to'ladi acha. 10 kunlik bo'ladi. Ha. 10 kunlik bolasi xonaji bolasini ham ko'tarsa inasiga o'xshab ketsa kerak. Lekin chiroqliq bo'lib ko'zlari ko'tarsa qora, inasiga o'xshaydi. Ko'rinishlar chiroqliq bo'lib. Nechinchi bolasi bu? Bu 3-uncisi. 3-uncisi? Shichi. Shi 6-ta acha 8-inchilari endi to'ldiryapti. 8 kunlik endi bo'lam. Yosh ekan. 8 kurak endi bo'ladigan yoshi 3-uchinchi bolasi, bolasi xonajin. Lekin yelin dorligi ko'rsatsa chiroqligidan tutalari ham oralari keng-keng 8 mol. Bo'yi buniki 130 ga yaqin yoki 130 atrof chiqadigan. 120 ga plus to'g'ri acha. 120 120 dan oshiq ham, 120 bilaman. 125 atrof desa bo'lsa kerak, shunaqa. 125 atrof deb taxmin, lekin yo'g'on mol ekan mol ko'rinishi. Shuncha 130 deb olgan bo'lishi mumkin. Mol yo'g'on ekan. Mol, ha, pachka ekan. Nechta sut beryapti dediz? Aka 14 ta 15 ta sog'ib olyapmiz, aka 10 taga beraveramiz. 14 litr 15 litr sog'ilyapti, ha? 14 litr 15 litr o'zimiz sog'ayapmiz, aka 10 kundan beri. Xo'sh, mana bolasi 10 kunlik bo'lgan, 14 litr 15 litr shu kunga turib olib sog'ilyapti. 10 litrga berilaveradi, ha? Hozirroq, lekin idishi zo'r ekan, molni go'zal ekan. Turishlari ham, mol sifati ham joyida, ko'rkamligi, bolasini ham ko'tursa, bolani ham dadil bergan. Chi 8 yurak bo'lmagan endi bo'ladi deyapti. Endi to'ldiryapti. Karobkali mol ekan mol lekin. Puli nechmi bu ikkinchi sigirda? Aka puli naqaroq qilib aytavering buni. Endi 20 million demaydi, aka 19.5 millionga vodiy bo'ylab dastlabchasini qilib beramiz aka. 19.5. Buni ham o'zingiz kelishib olasiz. Yaqin aytildimi? Yo 19 desak bo'laveradimi? 19.5. 19 dedi. Mashinada. Dehqonchilikli dehqonchilikka o'xshab qolgan uzoqroq. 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 Bo'laveradi. Kamini kelishlarda. 19 million 500 ming so'm ammo tutalarini oralariga yetib olib bersalar ham bo'ldi. Yelin dorligi bittada ko'zga tashlanib turadigan darajada chiroqliq ekan. Hozir bu bolalar bir yetalasa keyin. Yuz turishini ko'ramiz. Yuz turishida haqiqatan yana ham zo'r ko'rinadi. Yelin dorligi aniq ko'rinadi. 19 million 500 ming so'm kam bor. Aloqa chiqasizlar 91lik 653 95 90 ga telefon qilsalar arzon qilib beradi. Ishlaydi, xolasa arzon qilib beradi. Shundan ular telefon qilasizlar. Chiroqliq sigir olaman deganlarga anaqa 8-dan olaman deganlarga shved endi o'ta ham kuchli shved ekan kuchli mo'yam 8-ligiga gap yo'q ekan to'g'risi. O'ta ham ko'rgan ekan kelasi. Navbat endi ola paroda shifozlarga yelin dorligi buniki ham zo'r. Ko'z tegmasin chiroqli. Buni bo'yi narigidan keyin ozgina balandroq. Balandroq. Shu 125 atrofida yoki oshiqroq chiqadigan bolasi novoz buni. Buni akasi bolasi novoz. Bolasi novoz. O bolasi buniki ham kindiga turibdi, ko'rib tursizlar, kallalari kattagina, ko'rkam. Acha bolasi 6 kunlik bo'ldi. 6 kunlik bo'ldimi? Dadil beribdi bu ham. Dadil beribdi. Kallasi katta ekan lekin. 6 kunlik novosiya ko'rib tursizlar, yo'g'on. Ko'zligidan-da, chiroqligidan. Chiroqli ekan-a. Bu nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi, o'z yoshligi ko'rinibdi lekin oldi. Ola paroda 2-chi bolasi. Yuragi 8 yurak yorgan shekilli, 8-inchisini yoryapti ekan-a. Yoryapti. 8-inchilarda yorgan. To'ldirmagan hali ber, endi to'ldiradigan sutuchi buni. Sutu acha 16 ta 17 ta bo'lyapti acha. Buni ham avriyana 10 taga beraylik. 16 17 ta sog'ilyaptimi? 16 ta 17 ta sog'ilyapti acha 10 taga beraveraylik.
16 litre, 17 litre su sog'ilyapti, 10 taga berilaveradi. Xohlasa haligi oshiqchasi bilan sog'ilayotgan, lekin naqa bonusi bor desak bo'lar ekanda. Xudo suti bonus bo'lsin. Olganlar xursand bo'lsa, xursand bo'lsin. 5 litr, 6 litr sutiga zo'r bo'lsa, acha 16 ta, 17 ta beraveradi. Beraveradi? Biz 10 taga beraveraylik. Mol lekin sutda de molga ko'rinib turibdi, mol ko'rib turibsizlar. Sifati zo'r, bo'yning ichiga olib boradi. Eng qizig'i ikkinchi bolasida shuncha sut beryapti, bolasini ovoz. Tutalariga ham e'tibor bersalaring, tutalarini ham oralari keng-keng. Oralari keng-keng, katta joyda ekan haqiqatda. Mana molni yuvoshliklariga acha sog'ban beramiz-a? Sog'ban beramiz. Napollarni ko'ramiz. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Xudo xolasa sut toridan olaman deganlarga haqiqiy sut nerasida ishlayman. Ikkalasi kuchli mol ekan. Bolasini ovoz. Puli chendi bu uchinchi sigirda. 20 million 500 ming so'm bersin. Vodiy bo'ylab dastavchasini qilib beraylik. Bunga 20 deylik. Endi siz aytgan uchala. Siz aytgan bonus qildik. Buni bittasiga beraylik. 20 million 500 ming so'm vodiy bo'ylab dastavchasini qilib beraylik. Nargina tushirdikmi? Ichaman deganiga beraverasiz. Xohlas, bo'pti, 20 million 500 ming so'm kam bor. Hozir donaga vodiy bo'ylab dastakalari bor. Agarda kelishsa, 2 ta olaman desa yoki 3 ta olaman desa qaygacha qilib berilishi mumkin. Shunaqlarchida, shunaqlarchida. Xohlasa Toshkentga 4 dastakalari bor. Agarda ko'proq olaman deganingiz, nariga degan bitta mol misolchi qo'shib olaman yoki ko'proq olaman deganingiz, yana uzoqroqqa ham iloji bor. Molni ko'rib tursizlar, turishi ham, ko'rinishi ham sifatli. Sizlarni ko'rsatganmiz yo'q. Ko'rsatib ko'ringlar. Sizlarni ko'rsatib. Shundan ko'rsatamiz. Xo'sh, mana ular oxirgi sigirimizni ichini ko'rib qo'yasizlar. Yuragi 8 yurak. Ularni mana 8 yurakni endi to'ldiryapti. Kattaga o'ta ham katta ekan shoma to'g'risichi. Kattalik bo'yicha tutay yo'qsa, ha? O'ta ham katta ekan shi. To'g'risi bu ish menimcha 5 yilda ham maydalashmasa kerak. Bu ham shunaqa, 6 yurak bo'lib 8-inchisi yorgan. Yosh ekan. Yosh ekan, ha. Yosh ekan. 6 yurakdan bo'lib 8-inchilar yetmagan tishlari yosh ekan. Endi mana shved ishqovozlarga shvedtan ishni ko'rib qo'yamiz. Buni ham 8 inchlar endi yetadi deb qopdi. 8 yura bo'ladi deb qopdi. Nariga kichkiroq ekan. Ammo yaxshi ekan. Bular bitta ikkita tuqqan bo'lsa ham bular yaylovda mollarida. Yaylovda ko'proq yulib yegan uchun ichlar tez yetadi na ular. Ichkaydan o'zimiz havas qilib olib kelganmiz. Nihoyasi molni sifati gap yo'q, haqiqatda ko'rkam. Qayga borsa ham arzuvaradigan. Bolani ham yomon bo'ladi. Bolani to'g'risi nima desa bo'ladi? U arqamchi bug'ib qo'yganligi uchun ko'rinmayapti baqbaqasi. Bo'lmasa u bu nuqta turganda u baqbaqasi yerga tegib qolaman deb turibdi jonivor. Lekin jonivor. Endi yurishlarni ko'ramiz-a? Bitta-bitta yetalaveraylik-a. Bitta-bitta yurishlarni ko'rsatib, ma'lumotni yana berib o'tamiz. 91lik 653 95 90 ga telefon qilib olasizlar. Endi shunaqa mollar doim bo'ladi. Misol uchun sigir yangi tuqqanni olaman deganlarga kengroq ham xudo xohlasa bo'ladi ekan. Keyin ko'rayotganlarga ham qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beriladi. Bemalol telefon qilib olasizlar yoki Telegram, WhatsApp yozib olasizlar. Yaxshi mollar olaman, chiroqligidan olaman. Ammo tekizligidan olaman deganlarga chirasi ham bir-biridan tekis, kuchli mollar ekan. Navbat mana endi yurishtirishiga. Yurishtirishni ko'ramiz, dadilligini ko'ramiz. Bolasini ham ko'ramiz. Hozir molni lekin bo'ydorligi, hali ko'zga ko'rinadiganligi anchada savlatli mol. Aya qo'li ham ha, toni ham to'g'ri janoba. Molni ko'chada yetalasangiz ham havas qiladigan-da, aka. Mol kuchli ekan-a. Yo'g'onligi, oyoq qo'li baquvvatligi, baquvvat, yurishtirishlari, ko'rinishlari sifatli ko'rgan. Mana u qayta chiqasizlar, xudo xolasa arzon qilib bolasini ko'rsatamiz hozir. Yurishtirishlari joyida. Telefon qilsa arzon. Bu bolasini baqbaqani qaranglar, janobordi. Bu modda ham yo'g'on bor, baqbaqali, oldo'qasi tekis janoba. 8 mol lekin. Aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa yurishtirishlari, ko'rinishlari, dadilligi dadil ekan. Arzon qilib beriladi, 27 million so'm bo'ladi. Mana navbat ikkinchi sigiriga. Yelindoligini ko'rib qo'ysak, buni ham yelinlari zo'r ekan, lekin yelindi bolasini ham ko'ramiz yaxshilab. Binasini ko'rib olaylik-da. Tekisligi tekis, bo'yi 1.5 ta tog'i chiqadigan tapalaq sigir. Na olaman deganlarga tapalaq, kuchligidan deganlarga xudo xolasa kuchli. Ammo tekisligi haqiqatda tekizmoq. Karobkalik, yelindor, boki boridan, boki zo'ridan deganlarga ko'rsatsizlar, boki zo'r. Bolasi enasi yo'shigin chiroqli shunaqa rang bo'ladi. Bular qoramas, endi qandaydir kashtanga tortadim bilmayman, yaltiroq. Bunaqa bolaligida shunaqa bo'ladi, keyin shunaqa qorayib yaltirab turadiganda. Shunaqa shvedga o'xshaydigan bolalar, yoshligida. Bolasi ham tekisligi tekis, dadilligi dadil, enasini ham tutullari ham, yelindorligi ham zo'r. Telefon qilib olasizlar, xudo xolasa arzon qilib, uylarga beshikas yetkazib beriladi. Gelişlerdi. Süt
doğrudan, bolasını ovasından degenler. Doğulası hakikaten sütü hem doğrudan. Yaşıdan degenler. Süt köp, bolasını ovası süt köşleyemen degenler. Hakikaten sütçüm olayken yaptı o çıkan görünüşleri. Yelin doğru. Yaşıdan degenler. Yeni ruhu oraya düzü çıkıyor diyorum bu olayken. Mal lekin yerinde oldu ki lekin küçülü. Yürütüşleri, dadil, görünüşleri zor. Sıfatlı gidi olamayan da geldiler ki. Bir kişi geldi, boş sıfatı ki, hakikaten. Hem de oyu joyda. Hala koç koyuslar. Her zaman kılıyor. Bolası. Bolası lekin boşa çevirdi bolu. Kalleler hareketli gitti. Ayak oluyen bak kuvvetli gidi zor. Nuhulası yürütüşleri dadil bolası neken dadil öp koptu. Süt keşleymendik. Nuhulası süt keşleymendik geldiler ki. Süt köprok. Şu. Zorga sağlaman degenlerge bular doğrusu süt köp beradi, zorga ham beradi. Özümüzü mesne olup parodalardan sifatligidan degenlerge yo'qadigan. Sifatligidan, yoshligidan degenlerge arzon qilib beradi. Arzon qilib beradi. Telefon qilasizlar, arzon qilib beradi. Doğrusu uchalasiga ham yurtishlari, ko'rinishlari zo'r ekan. Endi sog'lishlarini ko'ramiz, napollarini ko'ramiz. Telefon qilasizlar. Yelim doğrudan degenlerge tavsiya qilib qo'ysam yo'qadigan. Doğrusu xursand bo'ladigan sigirlar. Aka molla kesib sog'ilmay, sog'ilganda ajab. Doğrusu. Bir mahalga sutlar, ha? Ha, bir mahalga sutlar aka. Doğrusu mana napollarini, hozir sutlarini hammasini sog'lishlarni ko'rsatib o'tamiz. Navbatdan bir boshdan ko'rsatib beramiz. Shu nomlarga telefon qilasizlar, doğrusu arzon qilib beriladi. 91li 653 95 90 ga telefon qilasizlar yoki Telegram WhatsApp'dan so'rasizlar, arzon qilib. Uylaringizga 5 ga 700 beriladi. Tanlaysizlar, tanlagan sizlar. Nega shvetdan chidan bir go'zalidan olaman deb axtar etganlarga ma'qul keladigan chiroyli shvetdan boshladi yedirishdi. Bolasi o'ta ham kuchli jonov. Sog'ishni boshlardik. Xullas, mana hammasini sutlarini, napollarini ko'rsatib beramiz. Mana zo'xdagi orqada 2 ta. Napollar yaxshimi? Yumshoqligini aytdi. Napollar zo'r ekan. Bemalol aka, bu stolcha qo'yib olgan sovg'a. Bemalol. Ko'rlasini ko'rib qo'yamizmi boshida? Bu oldida 2 ta. Napollari, to'rlasdan sukchilari bir xilda cholib tekis chiqadi ekan. Uzoqdan ko'rishga yetib olsangiz, uzoqdan ko'rishingiz. Bu mollar to'g'risi o'ta ham beg'am bo'ladi. Keyin ayoq qo'liga yetib olsangiz. Qashqa. Qanaqadir hali beg'amligi zo'r bo'ladi. Shuning uchun yetib olishi ham zo'r bo'ladi. Ayoq qo'li ham stakan tuyoq ekan jonivordi. Baquvvatligi baquvvat. Endi sutlarini uchalasiga ham sutlarni hammasini sog'ib beramiz. O'rtada uzib turib, sog' bo'lay deganda, do'xlasini ko'rsatib o'tamiz. Aloqaga chiqarsizlar, do'xlasi arzon qilib beriladi shu nomlarga. Yuvoshligi, ko'rinishlari ham yaxshigina ekan. Ko'rdingizlar? Ha, bolasi yonida ham yo'q, ishi ham yo'q. Jonivor. Faqat shifoyatini o'ylayman, u parvosi ham yo'q jonivordi. Kestemasi. Jonivor. Uning bo'ydorligi zo'r. Hozir uzib turamiz endi. Do'xlasi mana birinchi sigirimizni bo'ldik. Hali ham ashi bu jonivorga lekin qo'yib qoldim. To'g'ri o'ta ham yuvosh ekan. Yuvoshligi 5 baho to'g'risi. Yuvoshligi o'ta ham hali. Ancha-muncha mol bunaqa yuvosh bo'lmaydi. To'g'risi men mashta kuzatib turdim. Yuvoshligi 5. Napori ham yaxshi ekan. Bir mahalli sutga ekan mana bir farq. To'g'risi sutiga ham qo'yuligi ham zo'r bo'lsa kerak. Bolani to'g'risi zo'r baqib qo'ygan. Gapni ochig'i yuvoshligi 1 zo'r bo'lsa birinchisi, ikkinchisi bolasi ham zo'r. Xullas, molni ko'rinishiga ham hamma yo'q joyda ekan. Bo'ldi, to'kib qo'yamiz. Tökeli indi, keling. Bu bo'lgandir. Na, siz tugamayaptimi deyman. Mana qo'yiligi ham mana e'tibor berasizlar. Bolasidan o'zi baho bersang bo'ladi bolasi. Aynan o'zi. To'g'ri ekan. 10 tali paqaramo? 10 tali. 10 tali paqaram chizig'idan bo'ldi. Xullas, endi hozir napollarni ko'rdinglar. Mana bolasini yaxshilab olib, bo'ynini bo'g'ib qo'ygan holatda turibdi-da mana u. Shuni hisobini olasizlar. Asosiysi yuvoshligi mana. Yuvoshligi gap yo'q ekan. Aynan kelib yumalab olsangiz, hozir mas qopdi ham shakli ham. Hozir mas motomonda qolganga o'xshayapti. Xohlasa mana ko'rdingizlar, buni bolasi dadilib qo'ygan, tayyor qo'yib yubor bo'lmaydi. Sovib, sovib qoqlab, qoqlab sog'laverasizlar. Agar qo'yib beraman desalar, bolasiga qo'yib bersizlar ham bo'ladi, lekin arziydi bolasi qo'yib bersizlar. Ko'rdik endi napollari hamma yo'q joyda ekan. Navbat endi ikkinchimi bolasi xonajon tekis karobkalikmi oldi sog'ib beramiz. Bu ham uchalasi ham og'zida zirachkalar chaynab turishibdi. Xudo xolasi sog'lom olmaguncha bemalol g'oz chiroyliq turishibdi. Shu nomlarga telefon qilasizlar. 91 653 95 90 ga telefon qilsa arzon qilib beriladi. Navbat mana ikkinchi sigirga. Ikkinchi sigirga ham napollarni ko'rib qo'yamiz. Oldida ikkita yelin, aka bu.
Aka stolchani qo'yib olib bemalol sog'ishib uradi aka mana orqada ikkita. So'ralasizlar chuqurlari, napollari zo'r. Men ko'rib turgan bo'lsangiz stolchini qo'yib olib sog'layapti. Ayada shu qiynalib o'tirib qiynalib sog'aman deganlar bemalol stolchani qo'yib olib sog'urasizlar aka olasiz. Turishlari, yuvoshligi, uzoqdan ko'rinish e'tibor bersizlar bemalol bemalol turibdi jonivor. Bu ham yuvoshligi yapti yoki ko'sta emas. Jonivorlar yuvoshligi kashkani yib ketyapti hozir yo'l jonivor. Hozir uzib turamiz endi. Dog'lasa mana ikkinchi sigirimizni, birinchi paqirini bo'ldik, ikkinchi paqirini ham sog'amiz. Ikkinchi paqirini ham sog'amiz. Hozir sog'amiz. Ko'rib turibsizlar jonivorni bemalol faqat bu ham yuvoshligiga yap yo'q ekan. Sog'iladi ekan, yuvosh bemalol turaveradi ekan. Katta paqir sog'layapti. Bu keyingi qo'ygan paqir yana ham katta paqir. Ikkinchi paqirga navbat endi dog'lasa unga ham ozmas sog'amiz. Qanchaligini ko'rsatib o'tamiz. Aloqa qilish qo'yasizlar arzon qilib beriladi. Dog'lasa sutlari ko'p, sifatlari zo'rdan deganlarga omma terilibdi. Sigirlar haqiqiy chiroqlar ekan. 91lik 653 95 90 telefon qilasizlar arzon qilib beriladi. Hozir uzib turamiz endi. Dog'lasa mana ikkinchi sigirda ham bo'ldik. Sog'lishlari oxirida ham ko'rsatib qo'ysak jonivorni buni ham usti yaxshigina ekan. Turishiga gap yo'q. Dog'lasa arzon qilib beriladi. Kelishtirib beriladi. Tanlayapsizlar yoki juplab uchtalab olaman deganga ikkalasi ham to'g'risi yuvoshligi gap yo'q. Buni ham o'zi ko'ramiz. Lekin yuvoshlari bundan olaman deganlar yuvosh. Bo'ldi? Bo'ldi. Bo'ldi, turing. Dog'lasa arzon qilib beriladi. Mana ikkinchi paqir. Ikkinchi paqirni ko'tarishda uni ozgina sog'dik. Ikkalasiga ikkala paqirda sutni hozir sog'dik mana. Tekpamiz shunday. Bu yana katta paqirda bitta paqir berdi. Katta paqirligida lim berdi desam bo'ladi. Endi navbat 3-chi sigirga. Ola sigirni sog'ib beramiz. 3-chi molni yedirishni boshladi 3-chi sigirni. Jonivorni yelini lekin bitta paqirdan ham katta ko'rinyapti jonivor. Nohalasa mana 3-chi sigirni sog'ishni boshladik. Sutorini deganlarga sutorini sog'layapti. Nariga kelasini napollar. Nariga oladiganlari. Tushlari, napollari, ko'rinishlari buniki ham zo'r. Uzun uzun tushlari ham ko'rinishlari yaxshi. Oldinglarini ko'rib qo'ysak. Nohalasa mana to'rvasidan chiqishlari bir xilligi bir xil. Uzoqdan ko'rinishini ham ko'ramiz. Nohalasa aloqa chiqarsizlar arzon qilib bela ozgina uzib turamiz endi. Nohalasa mana bo'ldik. Bu ham katta paqirga sog'ilganini shu chiziqdan berdi. Boshdagi ko'smagan bo'lsa. Nohal uchlar sigirdi ham sog'lishlarini, napollarini ko'rdik. Nohalasa arzon qilib beriladi. Tanlayapsizlar, napollari, sog'lishlari, nohalasa ko'rinishlari joyida ekan-a? Joyida. Bo'ldi endi. Bo'lar-a? Turing. Arzon qilib nohalasa nima bo'ladi? Tanlagan sigirlaringizni 12 litrli paqirimiz. Katta paqirga sog'ildi. Arzon qilib beriladi xolasa qo'yiligi buniki ham yaxshi. Buni mana o'zini roparasida turibdi qo'yib qo'ysak sutlarini bu odasiga sutni hozir sog'dik. Qoraniki mana mayda turibdi. Bu ham katta paqirga sog'ilgan. Shvetniki ham o'zini roparasida turibdi. Shunaqa sifatligidan olaman, kuchligidan olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalaring yoki nomlarni aytsalaring, dog'lasa axtargan ko'ka qandoshlar yordam bo'ladi. Arzon qilib beriladi. 91lik 653 95 90 ga telefon qila olasizlar yoki Telegram WhatsApp ga yozib olasizlar. Kelaman deganlarga lakaslasha beriladi, arzon qilib beriladi. Hamman chorvasi Alloh baraka bersin. Sizga rahmat sizga ham, beshikka, sizning egalariga sog' bo'ling. Katta ekan, hammaga rahmat deb qolamiz. Uylaringizga tanlagan sizlarga beshikka yetib borsin, olganga sotganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.